Плоский yapaloq rezina va qora jgut. 0,8 плоский yapaloq rezina. Mana shu метражный коробка da рулонный bo'ladi, juda barakali. 0,8 zo'r вообще. Keyin jgutlarning ichida mana bu qora jgut ham zo'r ekan вообще. Xo'p. Endi bularda biz mana shu havoda otib beradi nishonni. Havoda urishga harakat qilib ko'ramiz. Fazan ko'proq oyoq tagidan birdan patillab chiqadi. Ana shu payti shunda тренировка qilsa, рогатка da osonroq bo'ladi urish. Endi bu oddiy bir, nima deydi, yo'lda ketadiganda, safarga ketadiganda yo'lda yasab oldim deydi, o'shanday qilib yasab qo'ydim. Buni bundan ham zo'r qilib, даже pultli qilsa ham bo'ladi. Hech yoqda ko'rmadim, o'zim o'ylab yasab, oddiygina qilib yasadim.